Birlikda eng katta mahsulotlardan bittasi bo'ldi bu. Bu albatta shokolad emas, boshqa shokoladga ham sovg'a qo'shadi. Shokoladdan-da zo'r, ya'ni insonni yoshartiradi, yuzini oqartiradi, yuzini питать qiladi, mayda ajinlarni ketkazadi. Buni ichida 16 ta сыворотка, ya'ni to'rt xil turdagi сыворотка lar. Birinchi kundagi yuzni увлажнять qilib, oqartib, mana bir сыворотка для лица, интенсивное увлажнение, birinchi va to'rtinchisi, 5 va sakkizinchisi против морщин, ajinlarga qarshi, 16, 13, 16 сияние, свежесть, yuzingizni oqartirib berib va yaltiratib beradigan. Keyingisi 9, 12 lifting и подтверждение, lifting, ya'ni tortib beradi yuzingizni. Buni ichida mana bunaqa сыворотка lar kunlik, har kuni birinchini ochasiz, ertaga ikkinchi, man birni ochaman, sizlarga ko'rsataman. Kapsulachalar bo'ladi. Bu bilasizlar, Bi Royal, man seriyani полный ishlataman. Ochib, mana bunaqa har kuni bitta surib olasizlar yuzinglarga va yuzinglar shunaqa tiniq, zo'r bo'ladi, qizlar.